Quyida berilgan rasmda sonning raqamlar yig'indisini toping. Biz bugun xona birliklari mavzusini o'tamiz. Xona birliklarini bilishimiz bizga qo'shish amalida ham, ayirishda ham, ko'paytirishda ham, bo'lishda ham barcha amallarni bajarishimiz uchun juda muhim hisoblanadi. Endi diqqat qiling, rasmda berilyapti. 1 8 0 2 5 9 7 8. Xona birliklarini bilib olamiz. Diqqat qiling. 3 ta raqam ajratamiz, yana 3 ta raqam ajratamiz. Qarang, har bitta sinfda 3 ta xona mavjud. Mana bu sinfimizning nomi birlar sinfi. Ko'ryapsizmi? Mana bu 3 ta sinfimizning nomi minglar sinfi. Minglar sinfi. Mana bu 3 ta sinfimiz, xonamizning nomi esa millionlar sinfi deyiladi. Eslab qoldikmi? Birlar sinfi, minglar sinfi va millionlar sinfi. Endi diqqat qiling. Birlar sinfida 3 ta xona bor ekan. U xonalarning nomi birlar xonasi, o'nlar xonasi va yuzlar xonasi. Temur, diqqat bilan quloq sol. Takrorlang. Birlar xonasi, o'nlar xonasi va yuzlar xonasi. Demak, qarang, 3 xonali sonimizni o'qing. Mana shu 3 xona. Bu yog'iga qaramangda, mana shu uchalasini o'qing. Ha, to'g'ri. 900. Demak, yuzlar xonasida 9 ta birlik bor. 900. O'nlar xonasida 7 ta birlik bor. 7 ta 10 bo'ladi. Birlar xonasida esa 8 ta birlik bor. 8 bo'ladi. 978. Tushundikmi? Endi esa minglar sinfiga o'tamiz. Minglar sinfida ham mana 3 ta xona bor. Diqqat qiling endi. Mana bu minglar xonasi, 10 minglar xonasi va 100 minglar xonasi. Diqqat qildingizmi? Ayting. Minglar xonasi, 10 minglar xonasi, 100 minglar xonasi. Minglar, 10 minglar, 100 minglar xonasi ana shu 3 ta xona qaysi sinfda joylashgan ekan? Minglar sinfida joylashgan ekan. Qarang. Endi minglar sinfining minglar xonasida 5 ta birlik bor ekan. Necha ming bo'ladi bu? 5000 bo'ladi. Minglar sinfining 10 minglar xonasida 2 ta birlik bor ekan. Necha ming bo'ladi bu? Yo'q, 10 minglar. 10 ming, 2 ta 10 ming emas. 20 ming bo'ladi. 25 ming bo'ldimi? Endi diqqat qiling. Minglar sinfining 100 minglar xonasida birlik bormi? Yo'q ekan. Bu necha ekan? 0 ga teng ekan. Demak, 100 minglar yo'q ekan bu yerda. Demak, mana shu yerdan boshlab o'qiydigan bo'lsak, 25978 bo'ladi. Ammo bizda millionlar sinfida ham xona bor ekan, ha? Qarang, 1 millionlar xonasi, 10 millionlar xonasi, mana bu yerda esa 100 millionlar xonasi bo'ladi. Qarang endi. Millionlar sinfining millionlar xonasida nechta birlik bor? 8 ta. 8 ta 1 millionimiz necha bo'ladi? 8 million bo'ladi, ha? 8 million 25978. Endi esa millionlar sinfining 10 millionlar xonasi necha bor ekan? Necha bu? 1 bor ekan. Bitta 10 millionimiz necha bo'ladi? 10 million. 18 million 5978. Yaxshi. Endi sizlarga savol beraman men. Diqqat qilinglar. 18 million 25978 sonining yuzlar sinfi nechta birlikdan iborat? Yuzlar xonasi 9 ta, to'ppa-to'g'ri. Endi 18 million 25978 ning 10 minglar xonasi nechta birlikdan iborat? 10 minglarga qarang. 10 minglar 2 to'ppa-to'g'ri, mana 10 minglar xonamiz. Endi esa 18 million 25978 sonimizning millionlar sinfida nechta birlik bor ekan? Million sinfi, million.
million. Ha, mana millionlar sinfida millionlar xonasi, 10 millionlar, 100 millionlar. Mana millionlar xonasini so'rayapman. 8 ta million bor ekan. Tushundingmi? Raqamlarni, ko'p xonali sonlarni o'qish uchun bizga bolalar kerak bo'ladigan narsa mana shunday qilib sinfga ajratib chiqish. Sinfga ajratasiz, xohlagan soningizni ayting. Son aytib ketavering. Ketma-ket. Yo'q, bitta raqam ayting, son hosil qilamiz. 1, 5, yana 6, 7, o'rinki nolam deylik, 9, yana. O'nmas raqam deyapman. 8, 5, yana 3 mana. Endi buni qarang, o'qish uchun nima qildik? Sinfga ajratamiz. Bitta, ikkita, uchta. Qaysi sinf bo'ldi bu? Birlar sinfi bo'ldi. Yana uchta ajrataman. Bitta, ikkita, uchta. Bu qaysi sinf? Minglar sinfi. Bitta, ikkita, uchta. Bu qaysi sinf? Millionlar sinfi. Endi o'qiymiz. 3 xonali sonni hammamiz o'qiy olamiz, ha? 156 million. Millionlar sinfi bu yerda tugadi. 156 million 709 ming 853. Tushundikmi? Endi mana bu birinchi topshirig'imizni raqamlar yig'indisini toping degan. Hozir hamma raqamlar yig'indisini topsin. Boshladik.